Mənim ilmi mövzuyum qadimgi bahargi yumşaq buğday növlərinin sifat körsətkişləri irsiylənişi, türlər içində duragellər olub barış və duragellərdən don sifat körsətkişləri yuxarı bolgan nav namunalarını əcratışdan ibarət. Bugünkü günəcə bizlər özümüzdə mavcud bolgan 9-da kolleksiyanı olganmiz, ularda duragellar o'tkizganmiz, duragellarda don sifat ko'rsatkichlarining irsiylanishini tahlil qilganmiz va bu orqali yangi tizmalarni F2, F3da ajratib olganmiz va tizmalarning hosildorligi don sifat ko'rsatkichlarini baholaganmiz va amaliy seleksiya uchun yangi tizmalarni taqdim etish arafasida turibmiz hozirda. Tadqiqotlarimiz yakunlangan, tugallangan. O'zim olib borgan tadqiqotlarning boshqa yo'nalishlari bo'yicha esa magistrlar, bakalavrlar qolaversa va doktorantlar ham ilmiy ishlarni olib bormoqdalar.